Assalomu alaykum, men qadrdonlarim, barchangizga omad tilayman, sabr toqat tilab qolaman. Albatta 200 dana biletimiz qoldi. Srochno bittadan bilet olingizlar. 22-chi o'yinimiz ketyapti. Kimdir bilmaydi, o'yinimiz o'xshi biletimiz 1800 dana, o'xshi priz 170 dana. Albatta Kiario 2015 yil Kurjin Salon Dialysis Sene elektropaket jigari albatta minib mazza qilasizlar. Undan tashqari 1000 dollardan 10 mingdan 5 ming, 4 ming, 3 ming, 2 ming bir qiymat konvertlar puli sizlar uchun albatta. Finalimizning kuni ya'ni shanba kuniga edi. Hozir bugun tugab ketsa bilet ro'yxati chiqadi. Xudo xolasa kechgacha tugasa oqshom finalimizni o'tkazamiz. Barchangizga omad yor bo'lsin. Bitta-bitta bilet olib o'z omadingiz sinang. Xudo berib turib shuning mashinada o'tib olsangiz omadingizni yana bir nima deydi Allohdan so'rab qolaman. Barchangizga omad tilayman. Sheroyaloq yakta-yakta bilet bigiray. Narxi bilet 500 rubl. 200 dona bilet tashmundagi darvozi 20 du. Spetkada hozir bilet bigiren xudo xat maksimal padishka kuntur hamisha final sha megzornam hozir tamom shabat hamisha final ashma shabat obsh bilet ash darvozi 1800 dona prizaj yani 170 dona glavna priz yak avtomobil yani Kiario 2015 ham kuzov ideal sas yani kojni salon elektra paket yani krom avtomobil 1000 dollara yak qiymat kan o'tib pul apsan dromada miton whatsapp asalon gutan navis darbaroy bozi hamma ma'lumot avtomatik shuma bo meravat hamma tora burt bori mexim yak takta bilet xaridor kara bozi bashtiro kunit haqalan yakta like avza در برای بازی چی فکراتون هست؟ کامنتری ابنا هست. در برای بازی همه اکتون با میدونید که بازی با اپش بلیتش 1800 دانه شده اگه پریزش 170 دانه این خیلی شانس دیگه نمیشود. همه کسا لایک های مزدارین بلیت خریدار کنید. خدا خواهد همین شب تمام کنم. شب فینالش میگذارنم. روزی شنبه اینک اگرانچین روزش موندگی. همه اینگزی اومد لیمن جگرلارم. البته حاضر دیگه اوزه توگب کتسین بلیتمز اخشان فینال دوت گزمز. شامی کنده بجرمز نه. بتا بتا بلیت آلینگزر 500 رو بر اومد سنب کورینگزر. 200 دنه سپلی بلو بلیتمز خالی. همه اگه اومد یور بولسن دبقالا من کتردن کتر من. Как мы пришли, все вон так.